Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi videomizda 12 ta viloyatga eng arzon narxlarda xontaxta yetkazib beradigan joyga kelganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu Aka, alaykum. xontaxtalar Alaykum haqida ma'lumot bering, narxlarini aytib o'tsangiz. Xo'p, bo'ladi aka. 60 ga 1 размер aka. 60 ga 1. Materiallari сосна, oyog'i terak bo'ladi aka. Фанерка lari ham qalinidan, yupqadan emas. Narxi aka 130 ming so'm. 130 ming, a? Aha. 1 ga 1,5 MDFimiz bor aka. Narxi 320 ming so'm. 1 ga 1,5. Xuddi mana shuni размер ida 1 ga 1,5i bor. Hamma yo'g'i сосна. Фанерка, MDF emas. Narxi 260 ming so'm. 260. MDFimizni ham kattaroq размер i bor. Kattarog'idan. Ha. 180 ga 120. Narxi 420 ming so'm. 420. Keyin aka 110 ga 170imiz bor. Hamma yo'g'i сосна. Narxi 320 ming so'm. Yani xuddi shundan oyog'i jicha baquvvatroq, oyog'i terak. Bunga qaraganda. Размер i bir xil, 110 ga 170. Narxi 320 ming so'm. Сосна si ham bir xilda. Ikkalasi bir xil vazifani bajaradi aka. Bir Xo'p. xil, 1 metrga 1.30ligi bor. Bu asosan kvartiralarga olishadi. Xo'p. Narxi buni aka 220 ming so'm. 220. Keyin katta xontaxtalarimiz ham bor. 2.30 ga 1.30 размер i. Narxi 480 ming so'm. Tushirib berasizlar, a? Tushib beramiz aka, ozgina tushib beramiz. Keyin sal undan ham kattaroqlari bor. 2,5 ga aka 1.30 размер i. Mehmonxonalarga ikkalasini hali 7 metrli mehmonxona bo'lsa, qo'yilsa, to'shak bilan o'sha 660 bo'ladi. 660. Bular narxi 550 mingdan. 550. Orqalarini ham bitta ko'rsating aka mana. Xudo xohlasa baquvvat aka. Keyin mana bu 2 ga 1 размер imiz ham bor aka. 2 ga 1. Bundan o'zi kamroq bo'ladi. Talab bor uchun yasab olib chiqyapmiz. Buni narxi 2 ga 1 370 ming so'm. 370 ming so'm, a? Materiali qanaqa buni? Baquvvatligi chiroyli aka, yaxshi hamma. Material. Materiali сосна, oyog'i terak. Сосна, a? Oyog'i terak. Keyin 2 metrga 1.20miz bor. Jicha enliroq aka buni. 2 metrga. Mana taylari. Oyoqlari 10 ga 10. Buni narxi nechi bu? Baquvvat. Buni narxi aka 380 ming so'm. 380 ming so'm. Xo'p. Keyin balkonni asosan mana balkonga tushadigan xonalarimiz bor aka. 60 ga 1 размер, 60 ga 1.30 размер i, kichikroq, hali узкий roq balkonga rosa tushadi. Keyin bu ikki yoni ochiq so'rilarga rosali mos, o'shani xona o'zi asosan. 1.20 ga 1.60imiz ham bor aka. 1.20, 1.60. Narxi nechi pul bular? 320 ming so'm. 320. Bu narxini aytmabman-ku. Ha. 60 ga 1.30 da. Bular 180 ming so'm aka. 180 ming. Sal kichikroq so'raganlarga bor aka mana. 80 ga 1,5. Mana. Gullari har xil. Xohlagan gullarda qilib beraverasiz. Xohlagan Ko'rib salafanlarni topilma qilsa yasab beramiz. aytsa. Bularning narxi aka 180 ming so'm. 180 ming. Keyin 80 ga 1,5 ham bor aka mana. Ularning narxi 230 ming so'm. Bu ham balkonlarga yaxshi. Agar do'konimizda yo'q bo'lsa, boshqa размер lar xohlasa yasab beramiz. Yasab beraverasiz. 3 kun ichida yasab beramiz. Xohlagan размер larda yasab beramiz. Aloqaga chiqishaveradi. Aloqaga chiqishaveradi bemalol. Качель larni ham Качели larni ham ko'rsating, качели larimiz ham bor aka. Mana unimiz ham bor mana. 70 ga 110. Sakkiz. Kichikroq. Narxi nechi pul? Narxi 150 mingdan aka bular. 150 mingdan. Bizni 90 ga 130imiz bor aka. 90 ga 130. Narxi 220 ming so'm. Качели miz bor mana, akalar o'tirishibdi. Mana shular aka 1 million 800 mingdan. 1 million 800 Ha. mingdan. O'tib berasizlar bizni Xudo xohlasa ozgina o'tib beramiz. Keyin bular bor aka. Baquvvatligi aka zo'r, xudo xohlasa. Garantiya Bir yil berasizlar, a? Beramiz. 1 yilga kafolat garantiyamiz bor. И yukigacha kafolat beramiz. Yukiga 400 kiloga javob beramiz aka. Agar bu uyingizga olib ketsa, uzilib ketsa yo bir подшипник i ketib qolsa, 1 yil ichida alishtirib beramiz. Boshqasiga. Buni olib kelib olib, o'rniga boshqa beramiz. Bunisi bor aka. Skameykalari standart bir xilda bo'ladi. Skameykalar. 173, 175 175 bo'ladi. Uzunroq Buni narxi- beraverasizlarmi? Endi ha, talabga qarab Talabga aka. qarab, Ha, desa keyinroq qilib beringlar desa qilib berishimiz mumkin. Buni narxi 3 million 200 ming so'm hozirda aka do'konimizda, bundan tushib beramiz. Bunimiz bor ayvonli Lexan. Buni ham tomi Lexan edi, bu ham Lexan. Buni narxi 4 million 100 ming. Bu shapkali, Mana boshqacha antika. Bu boshqacha. Chiroyliroq. Ishlov berilgan bunga. Bunimiz bor aka. Dizaynicha boshqacharoq bulardan. Bulardan narxi aka 3 million. Baquvvatroq, arzonroq so'raganlarga mana aka, bunga ham 400 kiloga javob beramiz. Tomi Lexan aka, Arzonroq, bu endi. Arzonroq, ular ham turbali, baquvvat aka. Mana отдельный metlaridan chiqib, bag'dan ham chiqib, metlargacha svarka qilingan. Bo'ldi. Narxi 2 million 400 ming aka. 2 million 400 ming. Tushib beramiz aka. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Xontaxta, mana shu качели lar kerak bo'lgan tanishlaringga bu videoni jo'natib qo'yinglar. Pastda raqamlarni qoldiryapman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.